Lekin unga aytilgan har xil tuhmatlarga javob qaytargandi. Eng qiziqarli tarafi esa bu videoni hech qaysi professional televideniya efirga chiqarmadi. Faqatgina o'sha zalda bo'lgan odamlar Michaelni o'z telefonlariga videoga olishdi. Mana o'sha haqiqiy intervyu. Michael Jackson o'limidan oldingi yillarda insonlarga qilayotgan yordamlari bilan tanilayotgandi. Doimo Allohga ishonishini aytib kelgani va dunyoni yaxshi yo'lda o'zgartirish kerak degan gaplari uni o'limdan